nightmares in my head, I fear. O'z YouTube kanalingiz uchun dizayn tayyorlantirmoqchisiz-u, lekin kimga tayyorlatishni bilmayotgan bo'lsangiz, unda biz sizga o'z dizayn xizmatlarimizni taklif qilamiz. Jamoamiz sizni kanalingiz uchun barcha YouTube dizaynlarini tayyorlab beradi. Bannerlar, avatarlar va previewlarni o'zingiz istagan uslubda. Dizayn xizmatlarimizdan batafsil ma'lumot Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimizni video ostidan topasiz. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't.